Buqa bayrog'i bu tendensiya davom etishidan oldin paydo bo'ladigan grafik figura. Shaklining chiziqlari deyarli bir-biriga parallel joylashgan bo'lishi kerak. Bayroqning asosiy sharti bu tendensiyaga qarshi yo'nalishda shakllanishi. Bunday holda harakat diapazoni juda keng bo'lmasligi kerak. Ayiq bayrog'i bu tendensiya davom etishidan oldin paydo bo'ladigan grafik figura. Shaklining chiziqlari deyarli bir-biriga parallel joylashgan bo'lishi kerak. Bayroqning asosiy sharti bu tendensiyaga qarshi yo'nalishda shakllanishi. Bunday holda harakat diapazoni juda keng bo'lmasligi kerak. Buqa to'rtburchagi. To'rtburchakning g'oyasi oddiy. Agar trend harakati bir muncha vaqt to'xtab qolsa, lekin narx tendensiyaga qarshi turib bera olmasa, u holda hozirgi tendensiya davom etishi ehtimoli katta. To'rtburchak kotirovkalar trend bo'ylab harakatlana olmaganda paydo bo'ladi. Bu shuningdek, pauzadan keyin tendensiyaning davom etishidan dalolat beradi. Ayiq to'rtburchagi. To'rtburchakning g'oyasi oddiy. Agar trend harakati bir muncha vaqt to'xtab qolsa, lekin narx tendensiyaga qarshi turmasa, u holda hozirgi tendensiya davom etishi ehtimoli katta bo'ladi. Kotirovkalar trend bo'ylab harakatlana olmaganida paydo bo'ladi. Bu, shuningdek, pauzadan keyin tendensiyaning davom etishidan dalolat beradi. Buqa Penance figurasi. Penance'ning shakllanishining asosiy mezonlaridan biri bu to'xtashdan oldin trend yo'nalishi bo'yicha intensiv harakatidir. Kotirovkalar trend bo'ylab harakatlana olmaganida paydo bo'ladi. Penance doimiy naqshlar bo'lib, unda konsolidatsiya davridan keyin texnik tahlilda qo'llaniladigan uzilish kuzatiladi. Ayiq Penance grafik figurasi. Penance'ning shakllanishining asosiy mezonlaridan biri bu to'xtashdan oldin trend yo'nalishi bo'yicha intensiv harakatidir. Kotirovkalar trend bo'ylab harakatlana olmaganida paydo bo'ladi. Penance davomiy naqshlar bo'lib, unda konsolidatsiya davridan keyin texnik tahlilda qo'llaniladigan uzilish kuzatiladi. Buqa brillianti. Bu grafik figura trend o'zgarishi uchun signal bo'lib xizmat qiladi. Narxning boshlanishi tendensiya bo'ylab impuls harakatining oxirida sodir bo'ladi. Narxning maqsadi brilliantning balandligiga teng bo'lib, uni buzilish nuqtasidan o'lchashimiz mumkin. Ayiq brillianti. Ushbu naqsh trend o'zgarishi uchun signal bo'lib xizmat qiladi. Naqshning boshlanishi tendensiya bo'ylab impuls harakatining oxirida sodir bo'ladi. Narxning maqsadi brilliantning balandligiga teng bo'lib, uni buzilish nuqtasidan o'lchash mumkin. 2GR grafik figurasi. Bu figura narx pastga shiddatli harakatidan so'ng yordam, ya'ni support zonasi yonida hosil bo'ladi. Ya'ni bu figura narx yordam zonasini 2 marta o'tolmaganini bildiradi. Va esingizda tuting, bu figuralarni faqat kuchli tendensiyalardan keyin qidiring. Sust past o'zgaruvchan bozorda ularni izlashga hojat yo'q. 2 cho'qqi grafik figurasi. Bu figura narx yuqoriga harakatidan so'ng qarshilik, ya'ni resistance zonasini yonida hosil bo'ladi. Ya'ni narx qarshilikni 2 marta yorib o'ta olmaganini bildiradi. Va esingizda bo'lsin, bu figuralarni faqat kuchli tendensiyadan keyin qidiramiz. Sust past o'zgaruvchan bozorda ularni izlashga hojat yo'q. Teskari bosh va yelkalar. Bu figura narx pastga harakatidan so'ng yordam support zonasi yonida hosil bo'ladi. Bu figura narxning yordam zonasini o'tishga bo'lgan uchta urinishini ko'rsatib beradi. Bu figura o'rtadagi yuqori cho'qqisi, bosh va ikki chetidagi pastroq bo'lgan cho'qqi yelkalardan iborat, faqat teskari ko'rinishda. Bosh va yelkalar. Bu figura narx yuqoriga harakatidan so'ng qarshilik, ya'ni resistance zonasini yonida hosil bo'ladi va narx qarshilikni 3 marta yorib o'ta olmaganidan keyin paydo bo'ladi. Bu figura o'rtadagi yuqori cho'qqisi, ya'ni bosh va ikki chetida pastroq bo'lgan cho'qqilari, ya'ni yelkalardan iborat. Shu bilan birga bo'yin chizig'i yelkalarini ikkita minimal qiymatini birlashtirib turadi. Qulayotgan pona. Pastga tushish tendensiyasida qulayotgan pona ko'pincha burilish signali vazifasini bajaradi. Qulayotgan pona qiya chiziqli yordam va qarshilik orasidagi narx o'zgaruvchanligi pasayishidan hosil bo'ladi. Shu bilan birga qarshilik liniyasining burchagi yordam liniyalaridan ko'ra kerak. O'sayotgan pona. O'sayotgan pona qiya chiziqli yordam va qarshilik orasidagi narx o'zgaruvchanligi pasayishidan hosil bo'ladi. Yordam liniyasining burchagi qarshilik liniyalaridan ko'ra tikkaroq. Bu narxning yuqori minimumlari uning yuqori maksimumlaridan tezroq shakllanganini ko'rsatadi. Bunaqa holatda o'sayotgan pona figurasi yaqin vaqt ichida tendensiyani burilishini anglatadi. Ko'tariluvchi uchburchak. Bu figurada uchburchakning bir tomoni qarshilik, ya'ni resistance sifatida
ajralib turadi. Qoida tariqasida narx qarshilik chizig'ini buzadi va harakati davom etadi. Ammo har doim emas. Agar qarshilik juda kuchli bo'lsa, narx harakati boshqa yo'nalishda bo'ladi. Bunda ikkala ssenariyga tayyor turishimiz kerak. Chuchu uchburchak. Bu figurada uchburchakning bir tomoni yordam support sifatida ajralib turadi. Qoida tariqasida narx yordam chizig'ini buzadi va harakatda davom etadi. Ammo har doim emas. Agar yordam juda kuchli bo'lsa, narx harakati boshqa yo'nalishda bo'ladi. Bunda ikkala ssenariyga ham tayyor turishimiz kerak. Simmetrik uchburchak. Ikkita qiya resistance va support chizig'i uchini bir-biriga yaqinlashtirsak, simmetrik uchburchak hosil bo'ladi. Narxni bunaqa holatidagi buzilish yo'nalishini aniqlash qiyin. Bozor har doim kimningdir tomoni, sotuvchilar yoki xaridorlar tomonidan boshqariladi. Shuning uchun ertami kechmi, uchburchak yuqoriga yoki pastga buziladi. Kengayuvchi uchburchak. Ikkita qiya resistance va support chiziqlarini uchini bir-biriga yaqinlashtirsak, simmetrik yoki kengayuvchi uchburchak hosil bo'ladi. Narxni bunaqa holatida buzilish yo'nalishini aniq aytish qiyin, chunki bozor har doim kimningdir tomonida, sotuvchilar yoki xaridorlar tomonidan boshqariladi. Shuning uchun ertami kechmi, uchburchak yuqoriga yoki pastga buziladi.